Assalomu alaykum. Yangi yil bayramida yangidan yangi orzu istaklarga, ezgu qalblarga. Qorolbozor tuman texnikumi direktori Rasulov Ulug'bek Askarovichga beramiz. Marhamat. Avvalambor sizlarni yaqinlashib kelayotgan yangi 2026 yil bilan tabriklayman. Sizlarga uzoq umr, sihat salomatlik tilayman. Yoshlar bilan ishlash bo'yicha direktor o'rinbosari qo'ldosh bilan rasmga tushib kelish. Uni nima ekanligini topishingiz kerak bo'ladi. Души. Ammo dars muqaddas. Mana bu ishchimiz 1 gektar yerda 100 tonna kartoshka o'tlar, bu kishi televizor deylar, televizor. Manga bering, manga bering. Shoshilmay tur. Mana bu ishchimiz 100 tonna paxta berdilar, bu kishiga bitta uy bering, zo'r lekin. Manga bering. Tadbirimiz, sahna ko'rinishlarimiz shulardan iborat.